Toshkent davlat pedagogika universitetining 3-kursida o'qiydigan talaba qiz bilan bog'liq holat ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokama qilindi. Jabrlanuvchi qizning so'zlariga ko'ra, universitet dekani o'rinbosari unga shilqimlik qilib, keyin derazadan itarib yuborgan. Albatta, ta'lim muassasasida yuz bergan bunday holatni eshitib, ko'pchilik shok holatiga tushdi. Hozirda dekan o'rinbosariga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Holatni muxbirimiz Lobar Po'latova joyiga borib o'rgandi. Aynan ushbu xona texnologik ta'lim fakulteti dekan o'rinbosarining xonasi hisoblanadi. Jabrlanuvchining so'zlariga ko'ra, voqea aynan shu xonada bo'lib o'tgan. Lekin ushbu eshiklar ortida o'sha kuni qanday voqea sodir bo'lganligiga tergov jarayonlari aniqlik kiritadi. Qanlaringga ham yozganligi kattakon rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Lekin birovlarim juda ham ko'p. Xabaringiz bor, ijtimoiy tarmoqlarda talaba qizning murojaati e'lon qilindi. Unga ko'ra 18-oktyabr kuni talaba Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga tavsiyanoma olish maqsadida yoshlar ishlari bo'yicha dekan o'rinbosarining xonasiga kirgan va u shu yerda hujumga uchragan. Talaba qizning ushbu murojaati va tan jarohati yetkazilgan holati keng jamoatchilik o'rtasida qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Aslida ushbu xonaning eshiklari ortida qanday voqea yuz bergan? Nega talaba qiz bu darajada tan jarohati olgan? Joriy yilning 18-oktyabr kuni taxminan soat 16:00larda 1984-yilda tug'ilgan Bag'ibek o'zining xizmat xonasida 2001-yilda tug'ilgan Mushtari Bonuning nomusiga tegmoqchi bo'lganda, o'ziga bog'liq bo'lmagan holatda jinoiy qilmishini oxiriga yetkaza olmagan. So'ng jinoyatini yashirish maqsadida Mushtari Bonuni derazadan pastga itarib yuborgan. Mazkur holat yuzasidan Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 118 moddasi, ya'ni nomusga tegish va 105 modda qasddan badanga o'rtacha og'ir shikast yetkazish alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bag'ibekka nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Toshkent davlat pedagogika universitetining texnologik ta'lim fakulteti bir qarashda fakultetda sokinlik hukmron. O'qituvchilar ham o'z faoliyati bilan, talabalar tahsil olish bilan band. 3-kurs talabasining murojaati esa ushbu sokinlikni buzdi. Mazkur noxush holat Respublika Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi rahbarliyatida ham jiddiy xavotir uyg'otdi. Vazir o'rinbosari kelib, tahsil olayotgan qizlar bilan muloqot o'tkazdi. Nizomiy nomidagi pedagogika universitetida bo'lgan voqea albatta barchamizni, butun jamoatchilik kabi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligini ham larzaga soldi. Bu bo'yicha vazir boshchiligida alohida buyruq qabul qilinib, ishchi guruhi tashkil etilib, mana joyiga chiqib, professional ta'lim muassasasida har bir talabalar bilan, professor o'qituvchilar bilan holat bo'yicha suhbatlar o'tkazilyapti. Masalani chuqur o'rganyapmiz. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan yaqindan hamkorlik yo'lga qo'yildi. Albatta, bu bo'lgan voqeaga huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'zini huquqiy bahosini beradi. Lekin biz shuni alohida aytmoqchimizki, Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi talaba qizlarimizga bo'ladigan har qanday tajovuz, kamsitish yoki boshqa bir zo'ravonlik holatlarini jiddiy qoralaydi. Biz bu o'rganish natijalariga ko'ra, agar kim aybdor bo'lsa, aybdorlarga nisbatan barcha jiddiy choralar, shu jumladan lavozimdan ozod qilishgacha bo'lgan choralarni albatta ko'ramiz. Ko'pchilikda shuncha voqea sodir bo'lganda nega universitet rahbariyati chora ko'rmadi degan haqli savol tug'ilishi tabiiy. Ularning aytishicha, hodisa haqida o'sha 18-oktyabr sanasidayoq xabar topishgan. Dekan o'rinbosari vazifasidan ozod etilgan. Hozirda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan jabrlanuvchi va gumonlanuvchi hamda guvohlar so'roq qilinib, faktlar ekspertiza natijalari tahlil etilmoqda. O'ylaymanki, yaqin kunlarda ushbu eshik ortida nimalar bo'lgan edi degan jumboqli savolga javob beriladi. Lobar Po'latova, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Sog'liqni saqlash vazirligi ushbu hodisa bo'yicha bayonot berdi. Vazirlik tomonidan jabrlanuvchining salomatligi jiddiy nazoratga olingan. Unga barcha zarur tibbiy yordamlar ko'rsatilyapti va muolaja jarayonlari davom etmoqda. Bemor joriy yilning 18-oktyabr kuni Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markaziga olib kelingan. Tezkor tekshiruvlar natijasida unga tanasining bir necha joylarining sinishi, bosh miya chayqalishi, peshona sohasi jarohati, travmatik shok 2-darajasi tashxisi qo'yilgan. Bemor olib kelinganda peshona sohasiga birlamchi jarrohlik ishlovi berilib tikilgan. Shokka qarshi amaliyotlar o'tkazilib, markazning travmatologiya bo'limiga yotqizilgan. Shundan so'ng mazkur bo'limda belgilangan standartlar asosida unda qator terapiya amaliyotlari bajarilgan.
Shuningdek, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi hodisa yuzasidan rasmiy bayonot berib, ushbu holatga yo'l qo'ygan universitet rahbariyati va mas'ullarga nisbatan ham qat'iy tashkiliy va intizomiy choralar ko'rilishini ma'lum qildi.